Barchaga assalomu alaykum. Bugun sizlarga vokzaldan 9 etajlik элитный дом dan 3 xona studiya variant kvartiramizni видеообзор qilib beraman. Kirish qismi bo'lyapti. Прихожный mebellar qo'yilgan. Mana chiroyli декоративный oynalar. Общий санузел. Vokzalda joylashgan. 5 etajda kvartiramiz 50 kvadrat. Narxi 63 ming. Компактный 3 xonalik studiya variant sotuvga chiqdi. Bolalar yotoqxonasini ko'rsatib o'tdik va zal, кухня variantimizni ko'rsataman. Ijara qo'yish uchun ham tayyor kvartira. Kamida 500 dollar ijara qo'yib daromad qilish imkoni bor. Панорамный oynalik, холодильник, стиралка, televizor, hamma sharoit bor. Bu esa kattalar uchun yotoqxona. Yotoqxonamizni o'zini balkoni bor. Televizor, двухспальный lar, shkaflar встроенный va balkonimiz. Balkonimiz ham juda ham ajoyib. Narxi 63 ming so'ralyapti. 50 kvadrat, 3 xona, studiya variant. 5 etajda joylashgan.